Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana Soqqoliposon darvozamiz bitmoqda. Xudo xohlasa, yo'llar qanotni yuzi ham 8 ga 6dan bo'lyapti, xudo xohlasa. O'ta мощный chiqadi. Mana burchaklariga e'tibor bering, burchaklari burchakli qilingan. Ya'ni lazer tushadi. Xudo xohlasa, чётко. Kimga shunaqa xizmatlar qilish kerak bo'lsa, pastda raqam qoldiramiz, telefon qilib olasizlar, xudo xohlasa. Chiroyli qilib ishlaringni bitirib beramiz. Uylaringga yarashadan qilib, mana burchaklari ham o'ta mo'tadil. 8 ga 6dan bo'lgan mana endi. Mana 8 ga 6 bo'lgan. Xudo xohlasa pastda raqamlar qoldiramiz, telefon qilib olasizlar, xudo xohlasa. Ishlaringni chiroyli qilib bitirib beramiz.